Man o'lsam ehson qilasanmi? Ha, ona, qilaman. Qo'y so'yasanmi? Ha, albatta. Odamlarga osh berasanmi? Ha, beraman. To'kin dasturxon solasanmi? Ha, solaman, ona. Dasturxonda nimalar bo'ladi, o'g'lim? Hamma nozu ne'matlar bo'ladi, ona, dasturxonda. O'g'lim, oshi go'shti bo'ladimi? Ha, bo'ladi, ona. Manga ham berasanmi? Tushunmadim, ona. Manga ham berasanmi? Qanaqa qilib, ona? Nima deganingiz bu? Rostdan menga ehson qilmoqchi bo'lsang, ulushimni kutma, bolam.